Siz ko'rib turgan bu tasvirlar o'rta asrlar emas, balki bugungi kun, 21-asrga. Ha, zamon shiddat bilan rivojlanayotgan davrga taalluqli. Yurtimizda bilim olish, kasb egallash, diniy va dunyoviy tafakkurga ega bo'lish uchun barcha sharoitlar mavjud bo'lgan bir davrda, hali hanuz buni anglab yetmaganlar oramizda afsuski uchrab turibdi. Namangan viloyatida yashirin ravishda hujrada diniy ta'lim berayotgan ana shunday shaxslar qo'lga olindi. Qoraboyev Tohirjon Karimjonovich 1982-yilda Kosonsoy tumanida tug'ilgan. Millati tojik, ma'lumoti o'rta, oilali, 6 nafar farzandi bor. Muqaddam sudlanmagan. Huquq targ'ibot idoralari tomonidan Kosonsoy tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur tumanda istiqomat qiluvchi ushbu fuqaro o'z xonadonida hujra tashkil etib, yosh bolalarga diniy saboq berayotgani aniqlangan. Jami 41 nafar voyaga yetmagan bu bolalar shu yerda yashab, noqonuniy diniy saboq olib kelishgan. Bu yerda ular uchun yaratilgan sharoitlar achinarli holatda, hech qanday sanitariya holatlariga javob bermaydi. 10 dan ortiq bolalar bir xonada kun va tunni o'tkazishadi. Hatto uning yer to'lasida ham bolalar saqlanmoqda. Bu kabi holat yangi Namangan tumanida ham aniqlandi. Ortiqov Atoulloh Akmal o'g'li 2000-yilda Namangan shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, vaqtincha ishsiz, muqaddam sudlanmagan. Ushbu shaxs oyiga 100-150 aqsh dollar miqdoridagi moddiy manfaat evaziga o'zining yashash xonadonida Toshkent, Farg'ona hamda Namangan viloyatlarida istiqomat qiluvchi 7 nafar 14-15 yoshlardagi bolalarga noqonuniy ravishda diniy ta'lim berib kelgan. Afsuski, bu o'smirlar ota-ona mehridan bebahra yashayotgani bir bo'lsa, ularning dunyo qarashida salbiy oqibatlar keltirib chiqarishi yana bir jiddiy masala. Uchi tumanda esa ikki shaxs o'zaro kelishuv asosida o'z xonadonida yashirin hujra tashkil etish bilan belgilangan qonunlarga zid ravishda faoliyat ko'rsatgan. Fathiddinov G'iyosiddin Sirojiddinovich 1974-yilda Uchi tumanda tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, oilali, 3 nafar farzandi bor. Muqaddam sudlanmagan. Sirojiddinov Muhammad Siddiq G'iyosiddin o'g'li 2004-yilda Uchi tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti o'rta, muqaddam sudlanmagan. Ushbu fuqarolar 2022-yilning iyun oyi boshidan hozirgi kunga qadar Uchi tumani hamda Namangan shahrida istiqomat qiluvchi 11 nafar voyaga yetmagan bolalarga noqonuniy diniy saboq berib kelingani aniqlandi. Endigina 14-15 yoshdagi bu yigitlar hali oq va qorani ajratmay turib, turli shaxslarning qo'lida diniy bilim olishmoqda. Xo'sh, ularni turli yod g'oyalar ta'siriga tushmaydi deb kim kafolat bera oladi? Bu kabi noqonuniy maskanlarda o'qib, aldov qurbonlar bo'layotganlar afsuski oramizda topiladi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tezkor surishtiruv tergov ishlari davom etmoqda. Xulosa o'rnida shuni aytish joizki, qala dunyo qarashi shakllanmagan farzand yangi kelgan naholga o'xshaydi. Shamol uni istagan tarafga egishi mumkin. Shunday ekan, dilbandlarimizni ertangi kuniga befarq bo'lmaylik. Yomonlar tuzog'idan asraylik. Zero, ular beg'ubor bolalik yashini unutishmasin. Ayni yoz vaqtida oromgohlarda dam olib, yangi o'quv yili uchun kuch to'playotgan ertamiz egalaridan farqli o'raroq, o'z bolasiga buni ravo ko'rmayotganlarni kim deb atash mumkin? Bu haqida o'ylab ko'rish vaqti kelmadimikan? Xulosa o'zingizda.